Xo'p, akalar, Malibek ishqibozlariga 2020-yil qop qorasi mana. Белый жемчуг, aka. Do'stlar, 2018 2.4 motorlik полный премьер qilib tayyorlangan ekan, oldi orqalari белый жемчуг. Xo'p, do'stlar, Malibekka 2 motorlik aka. Aka, Premier. Premier 2 motorlik, краска si qanday? Top toza, aka. Top toza. Xo'p, akalar, Malibu 2 ishqibozlariga 2017-yil белый жемчуг i bor ekan mana 2.4 motorlik metan. Xo'p, akalar, Malibu 2 XL qop qorasi 23-yil 2 motorlik mana. 2020-yil краска si qanday aka? Toza, aka. Toza, qancha yurgan? 90 ming bo'ldi. 90 ming yurgan. Xo'p, akalar, 16 ming yurgan 22-yil Malibu 2 Premier bor ekan. Tanlashda adashmang. Ko'p yillik tajribaga ega Sof Savdo internet magazini sizlarga tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, balki ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Masalan, yuzdagi qora dog'lar, qorinni kattaligi va semizlik, sochlarni har xil taraganda to'kilishi, immunitet tushib ketishi, sepkil va ajinlarga qarshi, yoshartiruvchi kollagenlar, qomatni tortib turadigan bandajlar, kista, mioma va sistit. Bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlarni topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Белый жемчуг, aka. Do'stlar, 2018 2.4 motorlik полный премьер qilib tayyorlangan ekan, oldi orqalari белый жемчуг 88 ming yurgan ekan. Qiziqishga qilingan, to'g'rimi aka bu? To'ppa-to'g'ri. Aksessuarlar originaldan qo'yilgan hammasi. Eng originali, original fara, original orqa стоп, arqa ikkita глушитель насадка sigacha qo'yilgan. Original. Shunda dokumentiga ta'sir qilmaydi aka o'zgargan, to'g'rimi? Aka. Ta'sir qilmaydi, o'rtoqlar. Xo'p, benzinda turibdi mashinamiz. Texnik kamchiligi yo'q, motor ходовой aka. Umuman, aka, ходовой американка qilingan, rezinkalar полный almashgan. Talonlar Nexia original, aka. Zo'rdan aka. Тонировка расширена 6 oy bor. 6 oy Oldiga ruxsati qimmat bor. солнцезащита largacha urganmiz. Aha, солнцезащитник полный tayyor ekan, o'rtoqlar. Salonlar ishqibozlar. mazmun. Mana. O'rtoqlar, ishqibozlari bo'lsa, mana bu yuborib qo'yamiz. Alo, assalomu alaykum. Dehqonchilik aka o'zingizniki? Dehqonchilik, aka. Pulini qancha qilib beramiz aka buni? Pulini, aka, 21,5 ming so'rayapmiz. Kapotni oldida, xudo xohlasa, barakasiga o'tib beramiz. 21 500, kelishadigan joyi bor. Kelishadigan joyi bor. Telefoni? Toza краска si. 91lik 594 594 62 82. 62 82 ga aloqa chiqaverasizlar. Kamchilik yo'q, xolos. Umuman Oladi, kamchilik minadi. yo'q. Oladi, minadi. Bo'ldi aka, baraka toping. Mayli, aka, rahmat. Xo'p, do'stlar, Malibu 2 2 motorlik aka. Aka, Premier. Premier 2 motorlik, краска si qanday? Top toza, aka. Top toza. Yili 20-yil dedik. 20-yil. 2020, o'rtoqlar, mana ko'rinishi. Qancha yurgan aka shunda mashinamiz? Bir круг bo'ldi, halol o'zi. 200 ming yurgan, halol o'ziniki, o'rtoqlar, краска lari toza. Qo'lim holati ham yaxshi, o'ta go'zal. Bu propan gaz o'rnatsa bo'ladi, to'g'rimi? Turbo motorga. Hozir benzinda yuribdimi aka? Benzinda. Benzinda mashinamiz. Salon holatda. Qancha narx so'rayapmiz aka bunga? Aka, 24 ming deyapmiz, kelishtirib beramiz. 24 ming kami bor. 24 ming kami bor. Bozor savdo qildimi aka? Akajon, 23 so'rayapti, 22,5 so'rayapti, aka. 22,5, 23 ming so'rab turibdi, o'rtoqlar, mana. Nomeringizni berib qo'ying, shep. 93 93lik 358 258 07 07 70. 70. Egadan, to'g'rimi? Tirikchilik emas. O'zimiz. O'rtoqlar, egadan Malibu 2 Premier. Xo'p, akalar, Malibu 2 ishqibozlariga 2020-yil qop qorasi mana. Malibu 2 Premier 2 motorlik. Xo'p, yurganini qancha dedik aka? 70 ta. Лобовой da yorug'i bor ekan. Краска si toza. Тонировка ruxsati bormi, yo'qmi? Ruxsati yo'q. Mana salon holat. 70 ming yurgan ekan, o'rtoqlar. Xo'p, сиденье память. Mana orqa tomonlari. Pulini qancha dedik aka buni? 23,5. 23 500. Mana. Bagaj xo'p. Aka, bozor qancha qildi? Bozor. Qancha Ketib boryapti. Ketib boryapti, ha? 23 bo'lsa beraman. Bo'ladigani 23. Telefoningizni berib qo'ying aka. 97lik. 97 677 677 77 77 11. 11. Kamchilik yo'q, xudo xohlasa, mashinada texnik, motor, ходовой Javob. Zo'r hamma zamon, ha? Xo'p, akalar, Malibu 2 ishqibozlariga 2017-yil Белый жемчуг i bor ekan mana, 2.4 motorlik, metan gazlari bilan 99 ming yurgan ekan, do'stlar, mashinamiz. Полный oldi orqalari premyer qilib tayyor qilib qo'yilgan ekan, qiziqishga qilingan ekan, do'stlar, mana. Balon holati ham muzlu, holati yaxshi. Konditsionerlari ishlab turibdi, do'stlar, mashinani. Xo'p, тонировка ga ham ruxsatlari bor ekan. Orqa tomonlari mana, do'stlar. Xo'p, bismillah. Ha. Ular gazi. Xo'p, manimcha 2.4 motorli облицовка lari bo'lsa kerak, adashmasam. Xo'p. Kamchilik yo'q aka mashinamiz. Yo'q, aka. Kamchilik yo'q. Xonada minadi, bor ekan tagiga. Puli qancha, aka? 17,5. 17 500. Kelishadigan joyi bor. Bozor savdo qilmadimmi bu ota? Bermaganimiz. Qanchaga bermadik aka? 16 800. 16 800 gacha chiqdi. Telefoningizni berib qo'ysangiz, aka. 91 91lik 551 551 00 19. 00 19 ga, do'stlar, aloqaga chiqaverasizlar. Naqd variant? Naqd. Nasiya ozmoz yetmay qolganiga kelishmaymizmi? Naqd. Faqat naqd, aka. Bo'ldi, aka. Mana, o'rtoqlar, qiziqqanlarga. Белый жемчуг Malibu 2. Xo'p, do'stlar, Malibu 2 2020-yil, краска si qanday, aka? Toza. Toza, ha? Qancha yurgan? 90 ming bo'ldi. 90 ming yurgan, 2 motorlik. Benzinda turibdimi, aka, mashina? Benzinda. Hisob ma'lum. Mana, do'stlar, hisob ma'lumot ekan. Ko'rinishi mashinamizda Michelin ballonlar, yaxshisidan qo'yib qo'yibdi ballonlarni ham. Ruxsat qanday, aka, тонировка ga? 8 oy ruxsati ham bor. Mana, do'stlar, salon holat. Yaxshi. O'zingiz haydagansiz, aka, buni? Bir qo'l mashina, mana, do'stlar, ishqibozlari bo'lsa ostlari. Qancha yoqayapti, aka, yuziga mashinamiz? 13 14, ha? Kamchilik yo'q, xudo xohlasa. Motor, aka. Ходовой Любой проверка javob. Hammasiga javob. Проверка dan keyin pul sanaydi. Aha. Narxini necha pul qilib beramiz, aka? 23 ming so'rayapman, aka. 23 ming, savdosi bor. Bor. Gaplashamiz telefon qilsak. Bozor nima deydi, aka? 22 ming 300 qildi. 22 300 gacha chiqdi. Telefoningiz, aka? 50 50 Aha, 50 kodi bilan 577 577 62 21. 62 21 ga, do'stlar, aloqaga chiqasizlar. Xudo xohlasa, kelishtirib berishadi. Sog' bo'ling. Faqat naqd yoki variant? Aka, любой gaplashaveramiz. Gaplashaveramiz, ha? Ozmoz yetmay qolsa, kutib ham Ha, turaveramiz. Bo'ldi, aka. Xo'p, akalar, 16 ming yurgan 22-yil Malibu 2 Premier bor ekan. Краска lari, aka, top toza, xudo xohlasa. Краска lari toza, mana. Kamchilik yo'q deyishdi. Краска lar toza, kamchilik umuman yo'q, xudo xohlasa, aka. Mashinada. Kamchiliklari yo'q, lassa balonlar, balon holati ham yaxshi, bu сезонный ekan. Bismillah. Salon holati bor, o'rtoqlar. O'ta go'zal motiv bo'lib turibdi, konditsionerlari ishlab turibdi, do'stlar, mana. 16 753 kilometr. Mana orqa tomonlarning ko'rinishi. Aka, qancha baho so'rayapsiz? Premyerlar ozgina ko'tarilib ketdi degan gaplar ham bor. 35 ming so'rayapmiz, kelishtirib beramiz. 35 ming kami bor. Bozor qancha qildi, aka? Bozor 31 ming qildi, bermadik. 31 ga bermadik, a? Halol o'ziniki. Hamma joyiga javob, краска larigacha. Javob. Nomeringizni berib qo'yingchi, aka, ishqibozlarga. 90lik 90lik 656 656 28 88. 28 88 ga, o'rtoqlar, aloqa chiqaverasizlar. Xo'p, akalar, Malibu 2 XL qop qorasi, 23-yil, 2 motorlik, mana ko'rinishi. Balon holatlari. Краска si toza dedik, aka. Краска lari top toza ekan. Xo'p, XL Xitoy сборка bo'ladi. Xo'p, Malibu 2 Premier Koreya сборка bo'ladi, o'rtoqlar, adashmasam. Qancha yurgan, aka, bu? 66 ming yurgan. Benzinda, to'g'rimi? Propan qo'ysa bo'ladi lekin, aka. Gazi bor. Propan gazi bormi, aka? Metan gazi. Metan. Haligi to'rtinchi поколение, benzin aralashtirib yoqadigan, to'g'rimi? Salom holim. 300 kilometr yuradi. 300 kilometr yuradi bitta заправка, to'g'ri. Zo'r. Kamchilik yo'q, xudo xohlasa, aka. Hech qanday kamchilik yo'q. Kamchilik yo'q. Puli qancha ekan, aka, bunimizni? 25 deyapti. 25 000 kami bor. Bozor nima deydi, aka? Уже 23 700 ga bermadi. 23 700 gacha chiqdi. Gaz ballonlar. Xudo xohlasa, bu yoqda metan. Запаска hamma yog'i bor, to'g'rimi? Xudo xohlasa, ozmoz qo'shilsa ketib qoladi, aka. Yo, ancha bormi? Qo'shilsa ketadi, to'g'rimi? Boya bermaganimizga. Nomeringizni berib qo'ying, aka, 90 88 88 936 936 73 73 73. 73 ga aloqa chiqasizlar mana. Samarqand qayerdiki? Urgut. Urgutniki o'rtoqlar, aloqa chiqaverasizlar. Charchamang, aka.